تاندن هم گذر بولیب کتد. گویا بطون قشلاقه اطلس پایانده سانینگنده. کین کچلر هم قطار کتگن آخویلر هم قشلاق خسنگه خسن کشده. Bu yerning odamlari-chi? Ular bu yerning tabiatidan ham ajoyib. Bu dilkash odamlarning suhbatida ham ajib bir fayz bor. Ular tongni ham, tunni ham qo'shiq aytib kutib oladilar. larning sho'x o'ynoqi yallalarini eshitsang shohi mardonning shifobaxsh buloqlaridan to'yib-to'yib suv ichgandek bo'lasan. Uzoq yo'l g'ubori ko'tarilgandek bo'ladi. Tanang yayrab, diling rohatlanadi. Nazira shu qishloqqa kelib tushgan kunning ertasiga yo'q, qizlar uni o'rtaga olib, unga qo'shiq aytirishgan edi. Yo'q deganiga qo'yishmadi. Shunda u qandaydir laparni tutila-tutila aytib, zo'rqa qutilgandi. Hozir u ikki qo'lini yeyiga tirab, deraza yonida o'tirarkan, daladan qaytayotgan qizlarning yallalarini eshitib, negadir shu voqeani esladi. O'shanda bir chekkada daraxtga suyanib turgan Qosimjon akam ham yo'q demang, aytib bera qoling, baribir qutulmaysiz, degan edilar. Agar shunday demaganlarda, qizlarga quloq solarmidim? Bilmayman derdim, qo'yardim. Lekin, nega Qosimjon akamning so'zini qaytara olmadim? Yaxshi ko'rinmoqchimidim? Yaxshi ko'rinaman desam, bilmagan narsamni aytarmidim? Ish qilib, nima bo'lsa ham lafar Qosimjon akamga yoqdi. Keyin mehmonxonagacha kuzatib qo'ydilar. Xayrlasha turib, qo'limni mahkam qistilar. Endichi? Endi bunday qilmaydilar. Kechqurunlari kelmaydilar. Kelsalar ham endi buning ahamiyati yo'q. Ular uylanyaptilar. Boya to'yga aytib ketdi. O'zingiz bosh bo'ling, emisha. Bosh bo'ling. Nimaga? Men bunday qila olmayman. Ketaman, albatta ketaman. Nazira derazani berkitdi. Siqilib ketdi shekilli, yana ochdi. Chuqur bir uf tortib, boshini kichkina qo'llari ustiga qo'ydi. Shu payt kimdir deraza oldidan o'tib ketdi. Uning ketidan yana boshqasi. Ko'p o'tmay, mehmonxona qarshisidagi klub yoshlar bilan to'ldi. Kimdir dutor chala boshladi. Bu sherali bo'lsa kerak. Nazira oldida turgan Qosimjonning rasmiga tikildi.
ve beixtiyor hayol surib ketdi. Qosimjon akam institutni bitirayotganda men 4-chi kursda edim. Bir-birimizni yaxshi bilsak ham aloqamiz salom alikdan o'qish yuzasidagi gaplardan nar o'tmasdi. Nima bo'ldi-yu? Yangi yilni bir joyda kutadigan bo'lib qoldik. O'shanda Qosimjon akam qora kostyumlarni yaxshilab dazmollab, birinchi marta galstuk taqib, qo'ng'ir sochlarini chap tomonga tekis qilib qarab ketgan edi. Qo'l berib ko'rishganlarida yuragim jizzitib ketdi. O'tirish avj qizigan paytda o'ylansam Naziradagi qizga o'ylanaman dedilar. Men seskanib ketdim. Hazil aralash aytilgan bu so'z ikkalamizni bir-birimizga yaqin qilib qo'ydi. Qosimjon akam qishloqqa ketadigan kuni bitirib Shirinsoyga boring, birga ishlaymiz dedilar. Shu voqeadan keyin Nazira Qosimjonning orqasidan qanot paydo qilib uchgunday bo'ldi. Ha, o'shanda u o'z hayotini Qosimjonsiz tasavvur qila olmasdi. Shuning uchun ham institutni bitirishi bilan Shirinsoyga yo'l oldi. Rais Hurmat aka uni uyiga olib ketdi. Alohida joy berishguncha shu yerda turishini taklif etdi. Choy ichib o'tirishgan edi, bir qiz kirib qoldi. Tanishib qo'y Gulchehra. Bu kishi yangi zootexnikimiz. Juda yaxshi. Salom opa. Salom. Ikki qiz choy ichilib bo'linguncha apoq-chapoq bo'lib ketishdi. Raisning e'tiroziga qaramay, Gulchehra yangi dugonasini uyiga olib ketmoqchi bo'ldi. Nurmat aka? Labbay. Xo'p deya qoling. Ikkalamiz gaplashib yotamiz. Bir marta xo'p desangiz nima qiladi? Qosimjon akam bilan birga qirga yuboring deb qancha yalindim. Yubormadiz. Endi bunga ham yo'q deysizmi? Xo'p, xo'p. Muncha kuyib pishmasang, senga yo'q deb bo'larmidi? Mehmon rozi bo'lsa, olib keta qol. Xo'sh, siz nima deysiz, qizim? Mayli. Juda yaxshi. Gulchehra, bo'lmasa bularni ertaga o'zing fermaga olib borasan. Xo'p bo'ladi. Qani, ketdik opa. Tavba. Dalada kun juda tez kechib bo'lar ekan. Yoqmadimi? Yo'q. Nega? Yaqindagina mashinadan tushganimda kun tepamda edi. Bir pasda kech bo'ldi qo'ydi. Shunga aytyapman. O'rganmagan kishiga shunaqa ko'rinadi. Qosimjon akamga ham yangi kelganlarda shunaqa deyilgandi. Aytgandek, Qosimjon akangiz qachon qirdan keladi? Ertaga. Ertaga. Mayli, ertaga bo'lsa ertaga. Ko'p ketib qosib qoldi. Men bilan qanday ko'rishar ekan? Hali ham avvalgidek kamgap, muloyim, uyatchanmikin yo? Ana, uyga ham yetib keldik. Nazira kechasi qanday uxlaganini bilmadi. G'ir-shirada dugonasidan oldin uyg'ondi. Tizzalarini ko'rpaning ustidan quchoqlab, birinchi mehnat kunining qanday bo'lishini, Qosimjon bilan
qachon uchrashishini o'ylab ketdi. Qasimjon aka, mana men qishlog'ingizdaman. Sevinchim ichingiz sig'mayapti. Sizchi? Siz xursandmisiz? Men ishdan qo'rqmayman. Zootexnik bo'lish ancha mas'uliyatli ish. Lekin dunyoni cho'chitmaydi. Axir rais ochiq chehra bilan kutib oldi-ku. Gulchehra bilan bir pasda yaqin o'rtoq bo'lib qoldi. Sizchi? Siz meni qanday qarshi olasiz? Orzularim ro'yobga chiqarmikin, Qosimjon aka? Tong yorishganda ikki qiz fermaga kirib kelishdi. Bu yerda allaqachon ish boshlangandi. Biroq xashak tashigan, biroq sigir sug'argan katta maydonning o'rtasida ikkita sut tashiydigan mashina turibdi. Yonida qator-qator bidonlar. Nazira alang-jalang. Hamma narsaga suq bilan qaraydi. Nazira? Salom. Kechirasiz. Kecha qildi edim, kutishga ham chiqolmadim. Nazira orziqib kutgan, oldiga qanot paydo qilib uchib kelgan, yuragiga yaqin odami qanday kelib uni qo'lini qisganini bilmay qoldi. Qosimjon ularni o'z kabinetiga boshlab borib, divanga o'tkazgandagina o'ziga keldi. Boshini ko'tarolmay yer ostidan Qosimjonga qaradi. Tinch yuribsizmi? Rahmat. Bu yerda tinch yurib bo'ladi deysizmi, Naziraxon? Bosh qashishga ham qo'l tegmaydi. Qo'ying, bu kishini xalqdan qo'rqitmang. Naziraxon qo'rqadiganlardan emas, shu yerda ishlaydigan bo'lganlardan keyin oldindan bilib qo'yganlar ma'qulda. Eshitaman. Salom Nurmat aka. Shu yerda o'tiribdilar. Endi ko'rinib ketarlar. Labay? Xo'p bo'ladi. Hozir chiqaman. Rais sizga salom dedilar. Men hozir idoraga borib kelaman. Zarur ish bor ekan. Keyin bafichi gaplashamiz-a. Ungacha Gulchehra bilan fermani aylaninglar. Yangi apparatlarni ko'ringlar. Xo'pmi? Men hozir kelaman. Xo'p. Qosimjon qandaydir papkani olib chiqib ketdi. Nazira yengil nafas oldi. Unga Qosimjonning shu topda ketgani yoqdi. Fermaning ishlari bilan yaxshilab tanishib oladi. Bo'lmasa qulog'iga gap kirarmidi? Lekin shu kuni Qosimjondan darak bo'lmadi. Gulchehra bilan fermani aylanar ekan, eshik tomonga qarab-qarab oladi. Qani endi tezroq kela qolsa edilar. Uzoqdan bir ko'rinib ketsalar ham mayli edi. Menga hozir shuni o'zi kifoya. Bechoraning ishi ko'p. Tinib tinchimayotganga o'xshaydi. Bularda hech tinim yo'q. Sigirlardan ham ko'ra bularga ko'p qaraymiz. Shunday qilmasangiz ham bo'lmaydi. Hammasi zotlidir. Fermani shular hisobiga kengaytiramiz. Qosimjon akam ham har kuni ikki mahal shu yerga kirib ketmasalar, ko'ngillari joyiga tushmaydi. Raisni aytmaysizmi? U kishi ham shunday. Bitta buzilmas fondning o'zi qancha ish. Mayli. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Lekin nega kelmayapti? Kech kirdi. Bugun ham yolg'iz. Shundan keyin Nazira Qosimjonni kunda ko'radigan bo'ldi. Nazira o'z hayotining eng quvonchli davri hisoblangan ana shu 4-5 oy ichida
Qosimjonning haqiqiy ko'makchisiga aylandi. Sigirlarning ratsioni o'zgartirildi. Elektr cho'pon, elektropoyilkalar har bir bo'limga qurildi. Nazira hammaga yaqin va jonkuyar bo'lib qoldi. Umumiy majlislarning birida rais hammaning oldida uning peshonasidan o'tdi. Agar o'g'lim bo'lganda o'zim kim qilardim, dedi hazil aralash. Zalda kulgi ko'tarildi. Nazira yer ostidan yonida o'tirgan Qosimjonga qarab qo'ydi. Qosimjon samimiylik bilan jilmaydi. Majlisdan so'ng klubda odatdagidek o'yin kulgi boshlanib ketdi. Gulchehra qo'shiq aytdi. Yaxshigina ovozim bor ekan. Dutorda unga jo'r bo'layotgan firma shofiri Sherali-ku. Sevgi haqidagi yurak bilan aytilgan bu qo'shiq Nazirani to'lqinlantirib yubordi. Qo'shiq tugashi bilan eshikka chiqdi. Shirin soyning orom bosh tuni. Ko'kda son sanoqsiz yulduzlar muncha ko'pa. Qaysi bir so'nib, qaysi bir yonayotganini sezmaysan kishi. Shulardan biri meniki. Hu, ana. Hammasidan katta, hammasidan yorug'. Biroq nega yolg'iz? Endigina bargak yozgan tolzordan mayin shamol esdi. Nazira shu tomonga yurdi. Bir mahal oldinda kimningdir sharpasi ko'rindi. Uni yonida yana biroq borga o'xshaydi. Kim ekan bular? Nazira yurishini ham, orqaga qaytishini ham bilmay to'xtab qoldi. Endi qo'yib yubormayman. Sekinroq. Biroq eshitib qoladim, Qosimjon aka. Qosimjon? Endi nima qildim? Ish qilib o'zimni sildirdim. Ketishim kerak. Sekin bildirmay ketishim kerak.
Nazira zo'rg'a uyiga yetib keldi. Yechinmasdan kravatga tashladi-da, yig'lab yubordi. Ertasi ertalab Qosimjon keldi. U xuddi yosh boladay sevinchini ichiga sig'dira olmay to'y haqida gapirardi. "O'zingiz bosh bo'ling", deb Naziraga. Nazira yurak yig'isini bo'g'ib jilmaydi. "Yo'q, rost. Siz hamma narsa o'tasidan chiqasiz. Bormasangiz xafa bo'laman. Gulchehra xafa bo'ladi. Kelishdiga nohaqki sezmagan bo'lsa. Nahotki sevishimni bilmasa. Bilsa shunday dermidi? Ayib o'zimda. Nega bildirmadim? Hozir aytaymi? Qosimjon aka. Nima? Borasizmi? Ha. Boraman. Qosimjon chiqib ketdi. Nazira o'rnidan turib, bor narsasini taxladi. Oq kirdishim ko'ylagiga Qosimjonning rasmini o'radi. Ketish kerak. Tezroq ketish kerak. Bir pasda kiyinib chamadonni ko'tardi-da, ko'chaga chiqdi. Shu mahal klubda chiroq yondi. Yana Sherali dutor cherta boshladi. Qizlar tunov kuni siz klubga chiqmasangiz Sheralining dutori yig'laydi deyishdi. Qiziq. Nahotki u meni yaxshi ko'rsa. Yo'q, bo'lish mumkin emas. Tezroq ketish kerak. Nazira katta yo'lga chiqquncha hech kimni uchratmadi. U yengil nafas oldi. Markazga hali yiroq, lekin hech hissi yo'q. Shu yerdan ketsa bo'ldi. Nazira atrofga suq bilan qaradi. Qanchalik tanish joylar. Yarim yil ichida bu qishloq unga xuddi ona qishloqdek aziz bo'lib qolgan edi. Nurmat akachi, Sheralichi, qizlarchi, shularni tashlab ketaveradi. Uning o'pkasi to'ldi. Ko'zlariga yana yosh keldi. O'zini qanchalik bosmasin, quyilib kelayotgan bu yoshni to'xtata olmadi. Shu albozda qancha yurganini bilmaydi. Oldindan unga qarab kelayotgan mashinaning chiroqlari ko'zlarini qamashtirib yubordi. Shu mahalda qayoqqa? Qayoqqa ketyapsan? Menga qara. Nima bo'ldi? Ikki ko'zing chiqqa yosh. Qayoqqa ketyapsan? Shaharga. Bo'ldi, bo'ldi, qo'y. Qani mashinaga chiq. Qayoqqa olib ketyapsiz? To'xtating, qayoqqa? Qayoqqa bo'lardi? Shirin soyga. Bizni tashlab ketarmiding? Xafasan.
İçinde dert gamin bolsa, onu kuş bulan yengiş gerek. Bu masa o seni yemirip koyadı. Arzuların puçka çıkadı. Onu yengiş gerek. Onu yengiş gerek. Onu yengiş gerek. Kandı kılıp barbar gitme. Lekin şimdi adamın yanında buluş. Kandı yakşı. Nazira'nın mudrak basken kursları yumulu. Sekin yine reiske suyandı. O bundan bir neçe yıl mukaddam otası fronte ketedigen kunu onun yelkesige başını koyup ana şunday aram olgandı. Labidan tabassum armaydigan Nurmadaka hozir otasidek aziz va mehribon bo'lib ketdi. Shularni tashlab ketaman. O'z qizidek bag'riga olishdi. Yolg'izligimni bildirishmadi. Nahotki baxt faqat sevgida bo'lsa. Bu odamlar bilan yashashning o'zi baxt emasmi? Mashina idoraga yaqinlashganda klubdan yana quvnoq kuyganday boshladi. Nazira ancha yengil tortdi. Boshini ko'tarib, quloq sola boshladi. Şirali emasmi? Muncha yaxshi chalayapti.